Salam hamma ya, karoche bugun Simple Car Crash Simulator degan, yo'q, Car Crash degan o'yinga, ya'ni mana shunaqa stilkada qidirsanglar, Simple Car Crash YouTube deb qidirsanglar, biz kanal chiqib keladi. So'ng bu yerda Meksika modi bor, ya'ni bu YouTube ishlaydi, aldab bir nima qilgani yo'q, bunga menga foyda yo'q. Mana bu stilkani tushgan bosamiz. Hop, bizga qolgan ketib chop ketadi sirasi. Hop, mana shu o'yinni tortib olasizlar. U Simulator Car Simulator deydimi, birsi Car Parking deydimi, o'qishni bilmaydi bo'ldi. Maktabni koridorda bitirgan, mana bu programmani o'rnatib olasizlar, ya'ni Zarchiver degan programma. Zarchiver Pro degan. Hop, biz mana o'rnatib olganmi, o'rnatishim shart emas. Endi uchlikdan ustiga bosamiz va ulashishni bosamiz. Hozir mana shuni ustiga bosamiz. Hop, ulashishni bosamiz. Ulashishni bosganimizdan so'ng Zarchiver Pro'ni, ya'ni o'rnatib olganman shu programmani tayinlaymiz. Endi ustiga bosib, yo'q, bosib turamiz. Mana ichida narsalar bor, fayllar. Endi ustiga bosib turib nusxalashni bosamiz. Android data va xohlasangiz copyrightni bosinglar. Ko'chirishni. Va mana shunaqa com Nikita bir vala deganni bosamiz, ya'ni mana shu o'zi rasmi ham chiqadi, o'yinni rasmi. Bosasizlar. O qidirsanglar ham bo'ladi. File, Files and Mod. So'ng Cars map deganga bosmaylar. Cars deganga tashimiz, map pastdagi narsani bosamiz va sirasi nima chiqadi? Sirasi tashi degim. Xo'p, chiqamiz, chiqishni bosib, umuman chiqib kirgan joylarimizni o'chirib tashlaymiz. Va Simple Car Crash deb unga kirishimiz kerak bo'ladi. Xo'p, Simple'ga kiramiz. Endi tushunmaydiganlar bo'lsa, kommentariyada yozinglar. Umuman bu videodan keyin tushunmasam, bularni agarda Androidda taga kirmayotgan bo'lsa telefoningizda, umuman sizlarga yomon qo'shib qo'ymaydi. Let's go ni bosamiz. Hop, endi ikki pauzani bosamiz, to'xtatishni, ya'ni shuni. Endi bu yerdan respawn yo'q, chiqamiz. Respawn degan narsalar bor edi, spam new, ya'ni mashina qilib qo'shamiz, ya'ni. Xo'p, bu yerda rangini tayyorlaymiz. Oq chiroyli, mana shu ko'k bo'lmasa kerak. Bu yerda reflex deganni bosamiz. Birinchisi almashtirib beradi, ya'ni mana shu mashinaga. Ikkinchisi esa yana qaytadan ikkita yana qaytadan tanlaysiz. Birinchisi, ya'ni birinchi mashinaga almashtirdik, Jugli'ga almashtirdik. Ikki esa qaytadan yana tanlaydi, yer tanlab beradi. Xo'p, bizning Nexia'miz mana shunaqa bo'ladi. Yurishiga gap yo'q, ko'rasizlar. Qotish-qotish degan narsalar bo'lib turishi mumkin, kam-kam. Xo'p, ko'rasizlar, tez yurmaydi. Tez yurdirsa bo'ladi, xatamalarda. Endi uni tushunmaysizlar deysizlar, aytib bergan bo'laman. Xo'p, Telegram kanalimizga obuna bo'linglar. Sağ olun.